Камера, начали! Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sanjik Деловой, любой temada gaplashamiz ko'rsatuvi yana efirda. O'rtoqlar, man чёткий man. Mana bugun ko'rsatuvimizni mehmoni натуральный qahramon kelganlar. Брат, zo'r insonsiz. Akam, gapirib bering o'zingiz haqingizda. Assalomu alaykum. Men med kollejni bitirganman, keyin med institutni bitirganman. O, Ko'p o'qiganman. Maktabda o'qimaganmisiz? Maktabni 5 bahoga o'qitganman. Qo'y. No, Значит, anu kasallarni ham davolagansizda, ha? Doktorman deyapti-yu. Kasal davolaydi. Aytib bering aka zo'rlaridan. Yo'q, meni unaqa ishlarga vaqtim yo'q, chunki men ko'p o'qiganmanda. Faqat o'qigan ekansizda. Ha? Ha, bu qiziq voqealardan ham gapirib bo'ling, reputatsiyangizdan o'tganmi? Nimalar bo'lgan o'zi? Bizga qiziq. Qiziq voqea zo'ri bo'lgan.